Bismillah. Assalomu alaykum, Pro One YouTube kanali kuzatuvchilari. Bugun sizlarga to'rttali Viji brendidan kameramiz komplektini yig'ib qo'yganman. Uyga arzon va sifatli kamera qo'ymoqchi bo'lganlar uchun bu juda ham zo'r komplekt bo'ladi. Bu yerda to'rttali videoregistratorimiz, to'rtta 2 megapikselli kameramiz bo'ladi va to'rtta kanalli PoE switchimiz, 500 gigabaytli xotiramiz bo'ladi. Ushbu xotira bu kameralarimizni bir hafta 10 kun atrofida bo'lgan запись larni bemalol ushlab turadi o'zida va videoregistratorimiz 8 megapikselgacha bo'lgan kamerani bemalol ko'tarishi mumkin. Misol uchun, keyinchalik kameralarda yaxshiroq, yana ham kuchlirog'ini qo'yaman degan taqdiringizda. Endi kameramiz asosiy funksiyalariga keladigan bo'lsak, kameramiz tunda rangli tasvirda oladi, bemalol odamni ko'rib tanib olsangiz bo'ladi, ovoz yozadi, harakat detektori bo'ladi. Kameramizni videoga olish masofasi 20-30 metrgacha bo'ladi, odamni 5-7 metrdan bemalol ko'rib tanib olsangiz bo'ladi. Asosiysi, kameramizga bir yil kafolat beriladi, O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz mavjud. Va ushbu kameramizni asosiysi narxiga keladigan bo'lsak, kameramizni komplektini bemalol 2 160 000 so'm evaziga xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Kimga ushbu kameramiz komplekti qiziq bo'lsa, pastda raqamlarda qoldiramiz, bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmatlarimiz bor, aytganimizdek, va yana havolalarni qoldiramiz Instagram va Telegram kanallarimiz uchun. U yerda ham juda yam qiziqarli videolar bo'ladi, obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Va ushbu kameramiz qanaqa tasvirga oladi deb qiziqayotganlar uchun ham описание da havola qoldiramiz. Unga o'tib turib, bemalol bu kameramiz qanday tasvirga oladi, kunduzi va tundagi tasvirlarni bemalol ko'rib va xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Sizlarni kutib qolamiz, qo'ng'iroq qilinglar, salomat bo'linglar.